Aziz obunachilar, sizlar uchun men o'zim qo'shiq to'qidim. O'g'lim bor deb kerilib, quvnab yurgan onama, orzularga berilib, yayrab yurgan onama, bugun boshi egilib, ko'zdan yoshi to'kilib, turmaning eshigidan yig'lab turgan onama, turmaning eshigidan yig'lab turgan onama, darding bo'lsa ayt bolam, o'zim shifo bo'lay deb, gar bo'lsa gar yoningda o'zim birga qolay deb, darding bo'lsa ayt bolam, o'zim shifo bo'lay deb, gar bo'lsa gar yoningda o'zim birga qolay deb. Yoqsa, layk, подписка bosishni esdan chiqarmanglar.